What's up, nigga? Bugun bizda yana endi biza bobom bilan o'ynaymiz. Kamron, o'g'lim, men senga katta merosni beraman. Qanaqa bobo? Bu uyni senga men o'z jog'imda senga подарка qilib. Yo'q. Подарка emas. Sen o'z bolalaringga berasan, bolalar bo'lsa. Oho, xo'p. Al men seni. Senda temir bormi? Temirmi? Yo'q. Dada, men kompyuter o'ynay olaman. O'ynama. Ko'zingga zarar. Bobo. Ko'zingga zarar qiladi. Yana shu 5 minutda o'ynay. 5 minut emas, 1 sekund emas. Erta o'ynayman ish qilib. O'ynasang o'yna. Yo, what's up do'stlar? Bugun bizda yana Minecraft o'ynayapmiz. Keyin mana biza parkurda o'tib bo'ldik do'stlar. Sizlar bilan yana Kamronbek bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Bo'ldi. Bo'ldi, buni YouTube'ga uxlab olaman. Uxlab olay, men YouTube'ga jang'i videom qo'yib olay. Yo'q. Yaxshi qo'ysang qo'y. Okey, bo'ldi. Yuklanyapti. Internet ham ishlamayapti. Dada, Wi-Fi qo'yib bering uyga. Yaxshi, ozgina kiraman Wi-Fi. Yo, do'stlar. Do'stlar, biz Wi-Fi yo'lamiz do'stlar. Ketdi do'stlar mana. Bobomning yoniga boramiz. Bobo, to'xtab turing. Telefoningiz bormi? Qarg'arimda telefon nimaga kerak, o'g'lim? Baliq tutmaga boraylik. Dada, sen tutmaga borag'as seni. Baliq tutaylik. Yo'q. Men ketdim, unda baliq tutib qaytaman. Suvga tushib ketasan. Suvga tushib ketmayman. Tushib ketasan. Tushib ketmayman dada. Men sana Wi-Fi javobni. Yaxshi. Yaxshi, qarmoq qilib kelag'ay. Cheesecake. Bugun kechga ovqat tayyorlayman men. Bobo. Yaxshi, tabiiy bu. Bobo, men sizga necha yildan beri bir narsa aytmagandim. Yo'q. Bizlar 6,5 mingta obunachi bo'ldik. Zo'r gapmi? Yo'q. 100 mingta obunachi bo'lsak, bizlar kuchayamiz do'stlar. Yana qancha obunachilar bor? O'sha bizlarni ko'rib o'tirganlar hoziroq like bosib qo'yinglar. Bo'lmasa biz video umuman chiqara olmaymiz. 15-10 kunlarda bitta video chiqaramiz, ha bobo? Bu videoni chiqarish uchun 2 soat vaqt ketdi. Ha bobo? 2 sekund. Ya, 2 sekund emas, 2 soat. 2 sekund. Menda 2 soat ketdi. Streamlarda qildim, andizatlar. Kirmay tur unda. No. Bobo? Onangiz bormi? Menga tez temir topib kel. O'rog'ingiz bormi? Nima? O'roq. Boshonnoq. Yo'q, qanaqa? Yaxshi, kechiring bobo, kechiring. Bobo, kechiring. Kechirdim, ikkinchi takror olmasin. Xo'p, bobo. Ovqatingiz bormi? Bir sag'ima qismi. Boshqa ovqat sen men bilan jur. Men temir topib berasan. Ikkita men qayiq yasadim. Lopatang bormi? Menda esa lopatka nima qilsan? Voy o'g'lim, nima kel? Ha bobo. Qarasi. Mana menda lopatka bor. Kedavay qashimga. Hozir adashib qoldim biroq. Qani sen? Yo'q. Bolag'ay, kelag'ay. Qayerdasan? Mine Bobo. Qishloqning orqasidaman, saroyning qoshida. Bobojonim de. Oz to'xtab tur, ey, tovuq. Nimaga meni necha kundan beri bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, sen bu yoqqa kel. Gapimni tinglamaysan ekanda. Menda lopatka bor, bobo. Qani ber davay. Mana. Salgina ishlatilgan bittagina. Endi menga temir topamiz. Konga tushamizmi dada? Yaxshi rahmat. Bobom. Tezroq Davay, temir topishni boshladik. Tezroq uyga borib kompyuter. Kompyuter katta endi. Har doimgidek ishlar buyuradi do'stlar. Bizlar esa. Ya mayli, mayli. Tez temir topmanga tush. Bir uyda teri. Tush dedim. Tush dedim. No. Pastga qochib ketadi. No. Bobo mayli, endi kechiring mayli. Paket olib keling, paket. Paketni yerdan topib olgan bolam. Unda temir ham yo'q. Yaxshiki. Tarak tovush ber menga. Bo'ldi, ketdim. Men ketdim, baliq tutib kelaman. Tez kel, munda o'tir saroyda, qoshimda. Bugun mazza qilib baliq tutaman. Xuddi tushirgandan beri baliq kelib boshladi. Yo'q, baliq tutdim do'stlar. Kavran, sen kelib pechka tuzatmayapsan. Pechka qo'yapsan. Tabii. Endi uydan olaman pechkani. He. Minecraft qanday bo'lib qoldi? Qorayib qoldi suvlar. Mayli, bitta baliq ham yetadi do'stlar. Ketmaydi. Bu. Qattasiz. Temirchining uyida. Sen turibman joyimda. Ovqat. Qorningiz och qoldimi? Bobo, pul bering. Qashonni. Pul nima kerak? Ey, bir narsa. Konga tushasan, fakir yasab beraman. Quduqda ham baliq bormi, bolam? Ha. Buni men ko'rgandim. U baliq keldi-da. Tutar. Aytdim-ku, bolam. Chiq, davay. Miyav, miyav. Aytdim-ku, tushib ketasan deb. Chiqdi, o'xshadim men seni. Chiq. Chiq, davay endi. Qayerdan chiqaman, chiqolmayman. Mana bu orqangda. Hozir ko'm tashlayman shu yerga. Ne yo'q orqamda. Mening orqamda yana yo'q. Menga qara, menga. Elga jur endi. Yurdim. Sen ko'm tashlayman hozir ne? Ko'm tasha. O'lib qolasan, nafas yetishmay. O'lib qolsam, o'lib qoling. Shunday-ku. Okey, keyingisi. Video tugaydi do'stlar shu joyimda.